Formanglar. Salomat bo'ling. Ibrohimjon Davudovmisan? Ha. Sen qamoqqa olinding. Senaqa kapitalistni qarayu. Usta! Usta qayoqqa? O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Ibrohimjon Davudov Jinoyat kodeksining 119-moddasi bilan aybli deb topilsin va otuvga hukm qilinsin. Biz ko'rsatuvimizni tariximizning mudhish voqealari namoyishidan boshlaganimiz bejiz emas. Ha, bugun O'zbekiston ozod va demokratik mamlakatga aylandi. Shunga ham mana 31 yil bo'lyapti. Unda yashayotgan xalqlar erkinlikka erishdi. Bu chin ma'nodagi erkinlikdir. Sho'rolar davrida shunday bir shior bor edi. Har kimdan qobiliyatiga yarasha, har kimga ehtiyojiga yarasha degan adolatsiz bir jamiyatda yashadik. Mustaqillikka erishganimizdan keyin mamlakatning taraqqiyotini tub ildizi yangi shiorga o'tdi. Bu har kimdan qobiliyatiga yarasha emas, har kimga qobiliyatiga yarasha degan shiorga aylandi. Ya'ni bugun qobiliyatli insonlar o'zlarini namoyon qila oladilar. O'zlarini iqtidorlariga yarasha bu hayotda bir farovon hayotlarini qurish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Albatta o'tgan 31 yil muddat xalqimiz tarixi uchun garchi qisqa muddat deb hisoblansa ham buyuk voqealarni guvohi bo'ldik. Bundan 31 yil ilgari biz ayniqsa hunarmandchilikni rivojlantirishga hech qanday huquqiy asoslarga ega emas edik. Biz qatag'on zamonlarni bilamiz. O'sha paytda ne olim va fuzalolar, shoir va yozuvchilar qatag'on qilingan qatori xalqimizni, millatimizni eng qobiliyatli hunarmandlari ham qatag'onga uchradi. Bugun biz ular haqidagi xotiralar bilan baham ko'ramiz. Ana shunday baxtli kunlarni birida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Marg'ilonga tashrif buyurdilar. Ular hunarmandlar markazida qadim atlas, adras nusxalarini yaratayotgan ustalar, iqtidorli yosh hunarmandlar bilan uchrashib, uzoq suhbatlashdilar. Albatta, bu bejiz emas edi. Tarixiy manbalar minglab yillar avval bu zaminga kelgan sayyohlar va Xitoy elchilari Marg'ilon, xususan shu bugungi Farg'ona vodiysi hunarmandlari san'atidan lol qolganlarini bildirganlar. Bunga tarixiy hujjatlar mavjud. Paxta va ipak tolasidan shohona matolarning shohonasini aynan Marg'ilon hunarmandlari yaratganligi haqida dalillar bor. Ammo yuqorida aytganimizdek, sobiq sho'rolar davrida kichik bir dastgohga ega bo'lgan insonlar ham xususiy mulk egasi sifatida qonunlar bilan qoralandi va ularga nisbatan jazo choralari ko'rildi. Ular ayrimlari qatag'on ham qilindi. Ular orasida Marg'ilon atlasini, Marg'ilon shohsini nomini butun dunyoga yaygan ulug' inson va ayni choqda ustalarning ustozi Ibrohimjon Davudov ham bordilar. 1961-yilda e'lon qilingan adolatsiz hukm va 1965-yilda shoshilinch ijro etilgan bu hukm tufayli u inson bugun oramizda yo'q. Ammo u insonni bilgan, u insondan yaxshilik ko'rgan, hunar o'rgangan odamlar, ularning farzandlari hali hayotlar.
Bugün biz bu davraga İbrahimjon Davudovning zamondoshlari bo'lgan shogirdlarini, shogirdlarini farzandlarini taklif qilganmiz. Va albatta, bugungi suhbatimiz hunarmandchilik haqida, insoniy fazilatlar haqida bo'ladi. O'zbekiston Fanlar Akademiyasining akademigi, professor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan fan arbobi Ne'matulla aka Ibrohimov biz hozir nomlarini katta bir hurmat bilan tilga olgan usta Ibrohimjon Davudovning to'ng'ich o'g'illari. Ne'matulla aka, siz usta bilan yoshlik chog'ingizda juda ko'p xos suhbatlarda bo'lgansiz. Keling, gapni o'sha davrdan boshlaylik. O'zi dadangiz usta qanday inson edilar va siz bilan bo'lgan ana shu xos suhbatlarda, yolg'iz suhbatlarda ko'proq nimalar haqida gapirardilar? U insonning orzulari nimalar edi? Endi hammamizga ma'lum, Marg'ilon ilm fan ulamolar shahri, ayniqsa hunarmandchilik uzoq o'tmishga borib taqaladi. Bu yerdagi o'sha buyuk ipak yo'li o'laroq va Marg'ilondan o'tganligini hisobga oladigan bo'lsak, o'sha davrlardanoq ipakchilikka alohida ahamiyat berilgan. Shular ichida endi Marg'ilonda shu kosibchilik, atlas, beqasam, kimxoblar to'qish bilan xalq shug'ullangan, undan elak to'qilgan, bo'z to'qilgan. Endi dadam ham yoshligidan ishlarini shundan boshlaganlar. Ilgari mana bitta xalfani qo'lida Jo'raxon Sultonov, Ma'murjon Uzoqov uchalalari uzoq yillar atlas to'qishgan. Endi ular ko'p o'tmay O'zbekiston xalq hofizlari bo'lib ketishdi. Lekin dadam mana shu yo'lda makkam ushab hayotlarining oxirigacha shu ipakchilikni, mana shu atlasni dunyoga mashhur qilish ishlari bilan shug'ullandilar. Endi qo'llarida ancha-muncha odamlar ishlab boshlagan. Ilgari sharoit shunaqa bo'lgan, Sovet ittifoqi kelgandan keyin ham xonadonlarda, ayrim joylarda 5ta, 10ta, 20ta o'sha to'quvchilarda ishlaydiganlarni yig'ib ishlab turilgan. Keyinchalik ular ko'paygandan keyin artel tizimi yo'lga qo'yildi. O'sha artelga hammani jamlab o'sha yerda odamlar ancha ish bilan ta'minlanishdi. Bu ishlar rivojlanib bordi. Keyinchalik o'sha dadam o'sha davlatda ishlarida zarbdor artilida uzoq yil o'sha yerda ishlaganlar. Stalin artilida rahbar bo'lganlar. Undan tashqari mana shu Gorbulon kombinatda ishlaganlar. Keyin mana bu hozirgi mana shu ipakchilik shol kombinatida endi u paytda o'zini tilida aytadigan bo'lsak, bu juda ham katta endi kombinat ester ahamiyatida Sovet ittifoqida eng yirik ipakchilik sohasida kombinat bo'lgan. U yerda ham faoliyat ko'rsatganlar. U yerda shu Orsda nachalligim paytimda unaqa bo'lgandirdilar. O'sha ta'minot bilan shug'ullanganlarda Orsda o'sha 15 ming, 17 minggacha ishchilar bo'lgan. Bu urushdan oldingi va ayniqsa urush paytida. Shu ishlarda endi shu hukumatda o'sha paytdagi mutasaddi rahbarlari topshirig'i bilan shu Orsda boshqarishgan. Keyinchalik haligi xonadonlardagi boshqa to'quvchilik ishlari ko'payib borgandan keyin alohida artel tuzildi. Vatan artili. Bu yerda endi yangi o'sha kolxozdan joylarni olib juda katta sexlar, fabrikalar qurildi, artellar qurildi. Keyinchalik fabrikaga aylangan. Undan tashqari endi Marg'ilonda Stalin, Baynalmilal, yana Raprom kombinat bor edi, Telman artili bor edi. Ularda juda ko'pchilik odamlar ishlab tirikchilik qilishgan. Keyinchalik o'sha fabrikaga aylanganda bu 50-chi yilda o'rtalariga kelib Moskvadan yapon stanoglarini olib kelgandan keyin bu yerda endi ish juda keng ko'lamda rivojlanib ketdi. Shu darajaga yetib bordiki, Rossiyani mana shu Ufa, Qozon shahridan minglab qizlar kelib ishlaydigan bo'ldi ishda. Har bitta xonadonda birorta bo'sh joy topilsa, 5ta, 6ta, 10tasi turib garmonlarini chalib ishga borib yurish. Chunki o'zbek ayollarini ishga jalb qilish qiyin edi. Ular uylarida turib ishlashgan. Mana shu charx chalishgan,
Necha solishgan? Taqsimlanganda. Taqsimlanganda bu tatar qilar chunki stanoklar masalan bitta fabrikada 1000 ta stanok bo'lsa, 3 ta smenada ishlasa ham, hatto 3000 ta odam ishlashi kerak-da. Mana shuning uchun o'sha odam ular hammasi bir-biriga xat yozib, keyin kela boshladi. Keyin endi bu ishlarni shu darajada rivojlanib ketdiki, dadam o'sha stanoklarni o'tgandan keyin Moskvadan bir Ilyin degan juda katta zavodda glavniy injenerini olib kelib bitta ish qildi. U kelib endi juda katta maosh hisobiga ishlagan. Keyin yana bitta bo'yi baland odam kelib ishlardi. Keyin oxirida hali Karpov degan kelib injener bo'lib ishladi. Hatto mana moliya, buxgalteriya sohasidagi mutaxassislar ham Toshkentdan kelib ishlashadi. Hammasiga juda katta sharoit tug'dirilgan. Mahallada o'sha paytda ko'rganlar hammasi bilishadi. Oylikda birovda ikki marta emas, to'rt marta har shanba kuni olinardi. Shanbalik deyilardi-da. Endi buni hali bir Toshkentda bir yaqin do'stlari bor edi, o'sha moliya institutini rektori Muhammadjon aka Tursunov degan. U kishi ilgari juda katta hali kompartiyada katta ishlarda ham ishlaganlar, partiya maktabini ham rektori bo'lganlar. Juda yaqin do'stlari edi, shu marollarlik yoshlarda juda ko'pchiligini u kishini institutiga olib borib, yana juda bir qatorlarini to'qimachilik institutiga olib borib o'qishga joylab, kelajakda shu kelib shaharda shu fabrikalarda boshqarish uchun mutaxassis kadrlar tayyorlash maqsadida o'qishga jo'natilgan. Demak, faqat ishlab chiqarish bilangina emas, haligi boshqa joylardan kelgan mutaxassislarning o'rniga mutaxassislarni shu yerdan mahalliy yoshlar hisobidan tayyorlashga e'tibor berilgan ekan o'sha paytda. Albatta. Baxtiyor Tursunov degan bizning o'rtog'imiz bor. Yoshimiz bilan barobar, yoshligimizdan o'rtoq edik. U kelib o'zi yosh bo'lgan bilan juda aqlli bola edi-da. Shu bir kelganini hozirgacha gapirib yuradi. O'sha 60-yilda olib borib fabrikalarida o'sha Yaponiyadan kelgan stanoklari ularda u yerdagi haligi yangi butun katta-katta hech qaysi zavodda bo'lmaydigan aslahalarni ko'rib, keyin hozirgacha aytib yuradiki, o'shanda bir 20 yil oldin ketgan ekanlar. Men mutaxassis bo'lib zavodlarga ishga kelganimdan keyingina o'sha davrga yetib kelindi deyiladi. Endi imkoniyat boricha qo'llaridan kelgan yaxshiliklarini, hammaga qilingan yordamlarini, ko'rsatgan yo'l-yo'rolarini haqida hamma e'tirof qilib gapirib kelishadi. Xarakterlariga keladigan bo'lsak, bir masalalarni juda tez hal qilardilar. Nihoyatda qat'iyatli odam edilar. Hali ko'pchilik juda kamtar edilar deydi. U ham bo'lgan endi aholiga nisbatan. Lekin kattalar bilan juda qattiq gaplashgan. Marlonda juda katta obro'ga ega bo'lgan kishi. Toshkentda ham xuddi shunisiga. Toshkentda ham bu juda katta eng obro'li odamlarni bu kishi suhbatida o'shalarni hozirgi ulfat gap deganga o'xshagan narsa endi ularni ilmiy majlis deb atasa ham bo'ladi-da. Hatto Alixon To'radan tortib, bu Ziyoviddin Qorakadan tortib, bu Jo'raxon akalar, boshqalar, Rayimjon aka bo'lardilar. Haligi aka uka, Sho Qosim aka, Sho Olim aka, Sho Akbar akalar bo'lishardi. Hatto mana G'amjon Toshmatov, O'zbekiston xalq artisti, kompozitor. Bular hammalari ulfat bo'lishgan. U yerdagi suhbatlar endi juda yuqori ilmiy salohiyatga ega bo'lgan odamlardan tarkib topgan edi. Dadam endi bunaqa ortiqcha alohida ilm olib o'qimagan bo'lsalar ham juda katta ulamolarda suhbatida ko'p bo'lganlar. O'sha xotira yaxshi bo'lgani uchun ular bilan hammalari bilan barobar gaplashib, ular nihoyatda hammalari hurmat qilishardi. Navbat kelganda keyin dadam hammalarini taklif qilib shu Marlonga Shohmardonga taklif qilib, o'shalarda yig'ib o'tkazib berardilar. Bitta ishondada degan ishonzargar bor edi, shuni ovullarda mehmon bo'lishardi. Endi bu ishlar juda uzoq yillar davom etib bordi. Har holda shu zamonda hali ancha ilg'or fikrli odam bo'lgan ekanlar-da. Keyinchalik endi bu ishlar fabrikalar rivojlangandan keyin Marg'ilonda mana shuncha fabrikalar bo'lgandan keyin Marg'ilon respublikamizning eng boy shahariga aylanib qoldi. Bu yerda endi masalan mana jangob deyiladi. Asli istilohi jangob bo'lsa kerak, o'sha yerda choyxonada har kuni bazimlar bo'lganda, bu nisholdalar, shirmonlar, shiqatda bo'lmagan narsalar, haligi Husayn uzumlar bo'lgan. Keyin Jo'raxon aka ma'murakalar ashula tishgan, Yusuf Qizadi boshchiligidagi qizoqchilar qizoqchiliklar qilishgan.
askerlar bo'lgan. Buni endi Toshkentdan mana G'afur G'ulom akademik shoirimiz G'afur G'ulom, Habibiy domla, Sobir Abdullolar har yili shu shoptoli pishgan paytda kelishadi. U yerdagi ba'zi suhbatlar nihoyatda yaxshi bo'lganda, marhumlar shunchalik boy bo'lib, hammani o'ziga jalb qilgan. Butun shu yoz davomida mana Ali Badriddin ham Joyil bog'i direktor bo'lgan, bugun afsus kela olmadilar. Keyin balkim suhbatga tortarmiz. Bu safar hozir Hamza teatri keladi. U ketgandan keyin orqasidan Bahor ansambli keladi. Undan keyin O'taniyozovlar kelib konsert berishadi. Bular 20 kunlik konsert berishadi haligi joyda. Bu degani shotga hammasini tortardi. O'sha hamma fabrikani boshliqlari ularda alohida mehmon qilishardi. Ularga sovg'alar berishardi. Shuning uchun albatta shu madaniyat madaniy ma'rifiy ishlar ham shu tufayli ancha rivojlanib bordi. Bundan tashqari albatta boshqa masalan ishlar o'tkazilardi, kurashlar tasvir qilinardi, askiya sayrlari bo'lardi. Endi o'sha yoshliklaridan o'sha Jo'rohon akalar bilan ulfat bo'lishgani uchun bo'lsa kerak, dadam ham askiyaga jamoil odamdilar-da. Qachon og'aynilari bilan bir-birlari bilan telefon qilib gaplashishadigan bo'lsa, yarim soat askiya qilib, keyin ha, telefon qilayotganim deb qo'yishardi. Shu darajada askiya shunaqa ishlar bo'lgan. Endi oxirgi paytda endi shora davlatining yana keyingi qatag'onlar paxta ishiga o'xshagan o'sha yerda savxoz direktoridan brigadirgacha qamalgan davrlarga yetib keldi. Albatta endi o'sha Xrushchov paytida Moskvadan yuborilgan KGBni alohida brigadalari kelib, albatta ja yomon ishlarda olib borishdi. Qamalmagan odam ham qolmadi, eng kichkina ishda ishlaganlar ham qolmadi. Qancha odamlar oliy jazoga hukm qilindi. Undan tashqari endi qolganlar ularni hammalarini mol-mulklari musodara qilindi. O'sha paytlarda endi juda katta talofat ko'rdi-da shahar xalqi. Endi o'shani bu ishlar o'sha paytda bu modda bor ekan. Bu haligi aytayotgan ishlarimiz, artellar, fabrikalar, kombinatlar bularni hammasi частный предпринимательский деятельность endi. Hozirgi xususiy tadbirkorlik. Bu ishda keyin Xrushchov aytganki, yo bu degan 19 nimadagi prim qo'shgan. Davlatga zarar keltirgan, talon-taroj qildi deganga prim. O'sha anaqalarni ham otishga hukm qilamiz degan qaror chiqargan. Endi yurisprudensiya tarixida birinchi marta, masalan, zakon obratniy sili ne imeyed deydi. Batta aytganki, zakon obratniy sili imeyed degan. O'sha keyin 4 yil keyin chiqarib turib, ilgari bo'lib o'tgan ishlarga tatbiq qilib, mana shunga o'xshagan jazolarga mustahiq deganda. Mana endi yillar o'tdi, keyinchalik buni biz bir necha marta Oliy sudga murojaat qildik. Buni endi xohlasak haligi musodara qilingan narsalarni qaytadan olib beramiz deydi. Men aytdim, shuncha payt o'tdi, kim talab qiladi desam, bittasilarniki emas, necha minglab deydi respublikada buni to'lashga to'g'ri keladi deydi. Endi akademik Azamxo'jayev, akademik O'razayev, yurishlarda eng katta domlalari Pinxasov, Boris Ilich, ularni professori uchalovi biz uchalamiz qo'l qo'yib bo'ynimizga olib yozib beramiz. Albatta hech qanaqa jinoyat yo'qligi haqida 1996 yilga kelib, oqlov qog'ozini jo'natib yubordik. Afsus endi bu orada shuncha yillar o'tdi. Og'ir mana shu endi bir odamning yaqiningiz vafot qilsa, uni shu tuproqqa qo'yib ko'zingiz bilan ko'rmasangiz, necha yil o'tsa ham azob chekib turaverarkansizlar, ko'zingizdan ketmas ekan. Mana endi o'shanda 2005 yili keyin bir ramziy qabr o'rnatib, o'sha yerga endi tuproq olib kelib qo'yib, o'sha yerda bir qabristonda obod qilib sharoit yaratib qo'yilgan bo'ldi. Undan ko'ra ko'pchilik boshqa ulamolardan ham ilgari o'sha qatag'on qurbonlaridan ko'pchiliklarida olib kelib qo'ygan biz o'sha yashagan yillarini, faoliyatlarida haqida ham yozib qo'yilgan. Albatta o'sha hozir siz hikoya qilgan yillar va voqealar, insonlar taqdiri bu albatta o'zbek xalqini tarixidagi aytish mumkinki qora kunlarni biri. O'sha boya aytganingizdek paxta ishiga o'xshagan, men imonim komil hali tarixchilarimiz o'sha voqealarga bugungi kundagi adolat nuqtai nazaridan baho beradi va bu haqida hali juda ko'p
tarixiy kitoblar ham bitiladi. Ne'matlarga sizga hali yana bir necha savollarimiz bor. Boya ta'kidlaganimizdek, bu davrada Ibrohimjon Davudov bilan birga ishlashgan, ular bilan ham fikr, ham maslak bo'lgan, ularga shogird bo'lgan insonlar ham o'tirishibdi. Ulardan biri Abdurahmon Hoji ota bu yonimdalar. Abdurahmon aka, siz mana shu Ibrohimjon Davudovni juda yaxshi bilasiz, bu davrada o'tirganlarni ichidan ular bilan birga bo'lgansiz, ko'p ham fikr bo'lgansiz, yonma-yon ishlagansiz. O'zi umuman u inson qanday odam edilar? Nihoyatda pok, xolis, xalqqa yordam qiladigan odam edilar. Yetim yetimlarni holidan xabar olib, qo'lida ishi yo'qlarga ish topib, rivojlantirib bergan odam edilar. O'sha vaqtda. Bu vaqtda nihoyatda qiyin edi. Bir-biridan non anqovga chopiydi. Manday odam ham 3 kun och qolib, qora kunchada yeganman. Akada, aytib qo'yay. Bu 40-yillardagi voqealarda. Endi o'sha vaqtda ular endi keyin biz to'quvchilikni o'rganib ishga kelganimizda Ibrohimjon aka, xudo rahmati, kelib keyin artelni rivojlantirishga harakat qilganlar. Ana biz ham o'shanda yetim o'g'il kam bo'lgan edik, kelib hunar o'rganib ish topishda o'shanda o'rganganmiz. Aka, ana endi o'shandan keyin o'zlari rivojlanib ketdilar. İşler yaxşı olup gitti. Bu vaxtı da baynal minel var idi, zarıb dar var idi, kirib var idi. Yani iki gün. Aşına bölüp, ikide üçtesini bilemez, şeyler var idi. Her biri de kançadan adam işlerdi. Şimdi oşa ruvacıge karab işlerdi. Ruvacıge karab. Hali istenoydu. Koyulgen bitti adam iş, oşanca keledi. Bağı bozsa, to'q o'radi, kela o'radi. Endi mana siz ular bilan ko'p suhbatda bo'lgan ekansiz. Shu qaysi gaplari, qaysi bir nasihatlari esingizda qolgan? To'g'ri ishlang, pokiza ishlang, birovga xiyonat qilmang. Shunda qozonlaringiz yaxshi qaynaydi deganlar. Ishda o'qib, hunarni o'rgandim. Hunardan keyin mani qo'limga pul tushdi. Ne ro'zg'orimni tishlab oldim. Ana onam mana otam o'lib ketganlar. Men 2 yoshli 2 oyligimda o'lib ketgan ekanlar. Men oyimdan boqa, onamni qo'lida katta bo'lib, onamni xizmatlarini qilib, onam bilan birga ishlab, o'shadan topib yeb, meni uyladilar onam. Bola chaqali bo'ldik. Hozir menda 20 ta nevaram bor, 37 ta chevaram bor. Men doim kechasiyu kunduzi 5 vaqt namozimda oldin Ibrohimjon akani bir duo qilib inekin qo'l ochaman. Buni gapirishimdan maqsad xudo ko'rib tursin, men yolg'on gapirmayman. Manda yolg'on gap yo'q. Men birovni haqqiga 10 tiyin xiyonat qilganim yo'q. Birovni haqqidan bir so'm yarim so'm qayrib qolay deganim yo'q. Ibrohimjon akani qilgan ishini gapirib odob qilolmayman. Ibrohimjon akamni o'lganlarini Alloh taolo joyi shoyisi jannat halifa xuromon qilsin. Amin. Bu dunyoda ham xijolat qilgan yo'q. Xijolat qilgan yo'q, u noto'g'ri ketdi yo'q endi ag'ana o'zi biladi Parvardigor. Bu dunyoda ham xijolat qilgan yo'q. U dunyoda ham xijolat qilgan yo'q. Shoyisi jannatda o'ynab yuribdi Parvardigor. Allah ulug'lagan hazrati inson avvalo olamga taratar ziyo kecha rihlat qilgan otam ruhlari bugun kapanakdek kelgani ruyo taqdiru azalda bitilgan bo'lsa yaxshi yomon kunda shirikdir dunyo xuddi kechagidek
kulib turgandi otam simalari ko'rinar go'yo otam simalari ko'rinar go'yo hammamizni birdek tarbiyat qilgan umidim sizdan deb erkalab suygan Baxshida qilgan kamtarim kamronim sultonim otam hammamizni birdek tarbiyat qilgan umidim sizdan deb erkalab suygan umrini bizlarga baxshida qilgan Kam karım kamranım, sultanım otam. Sultanım otam Umur kıska iken Yeldek yenerken Artımızdan bozla Dilben konarken Baht saadet birgen Kadir Allah'ım Sinem hakkı bizni Kaygı birerken Şükür Allah şükür Kürgen künümge Şükrana aytaman Birgen umringe Ona canımızını Uzin asredi Dualar kılaman Seni hakkınge Dualar kılaman Seni hakkınge Hammamızını birdek Terbiyat kılgen Umidim sizden deyip Erkelap suygen Umrunu bizlerge Bakşide kılgen Kemtarım kemranım Sultanım otam Hammamızını birdek tarbiyat kılgen Umidim sizden deyip erkelap suygen Umrunu bizlerge bakşide kılgen Kemtarım kemranım sultanım otam Kemtarım kemranım Sultanım otam Azamonaga siz mana bir yosh mutaxassis sifatida ustani yo'llarida uzoq yillar birga bo'lgansiz, ko'p hamsuhbat bo'lgansiz. Ularni faoliyatlari bilan kasbiy nuqtai nazardan bir yaqin tanish bo'lgansiz. Mana shu ko'rsatuv arafasida shu haqda bir siz bilan suhbatlashganimizda juda bir hayajonlanib ketdingizlar. Shuni sababi nima deydi? Birodarlar 1956-yilda o'rta maktabni bitirgandan keyin men Toshkentga borib, Moliya iqtisod institutiga o'qishga kirdim. Bu kishi borganlarida skverda bir etajli Pushkin mehmonxonasi bo'lardi. Shu yerda turardilar. Bizni talabalarni, u kishi bizdan ilgargi talabalarni ham borganlarida xabar olib,
moddiy, ma'naviy tomondan qanaqa kamchiligi bor, qanaqa qiyinchiliklari bor. Xabar olib, bayramlarga ustiboshlarda olib berib, chiroyli nimalarni qilib, keyin ketishlarida o'sha husnidanakaga berib, mana bulardan xabar olib turasiz. Nima kamchilik bo'lsa qilib turasiz, birdan deb tayinlab kelarkanlar. Keyin endi shu munosabat davom etib, 60-yilda institut tomonidan bitirib kelgandan keyin Marlonda moliyada ishladim. Vatan atini borib bir hali faoliyatini bir ko'rishga tashrifga bordimda, borib men sal o'rganma qildimda, hali otaxon aytganlaridek, bu kishi alohida o'sha davrda qonunga binoan instruksiyada ko'rsatilgan nimada ishchilarni, xodimlarni ijtimoiy, iqtisodiy qanaqa kamchiliklari bo'lsa, shunga ajra fond qilishgan, alohida fond qilishgan. To'y qiladigan bo'lsa, biranta marosim o'tkazadigan bo'lsa, o'sha nimalarni hisobidan bularni o'zlari tayyor qilib olib qo'ygan. Bu kommunizm tayyorlamada, bu shu tadbirkorlikmada. Biranta summa xiyonat qilib yo davlatga, yo xalqqa, yo alohida hisob kitobi, alohida mas'ul odamlar bo'lgan shunaqa. Endi mana shunaqa nimalarni kunini belgilab qo'ysa, hamma tayyor borib, o'zlari bosh turib shuni qiladilar. Endi bir tekshirgani borib shunda qarasam, shunaqa joy chiroyli nimalar bo'lgan. Ya'ni kirib shunda bo'ldi, yakunini endi texnologlar kirib boshlashgan bo'ldi. Endi ozgina hali nima donatsiyani qilib, mana o'zimga men xursand bo'lib, ozgina nima topdim deganda, buni darrov bog'a chaqirib o'tkazib beringlar, buni o'qib qo'yinglar deb. Keyin menga ancha shunda nima qilib o'tirmaydi deb, yaxshi chiroyli gapirib, yaxshi rahbar bo'lishi mumkin. Moliya bu, demak, tekshirasan, boshqa borasan, shu o'zing ehtiyot bo'lgin. Agarda birantasi qasddan qilgan kamchiligi bo'lsa, xatosi bo'lsa, u boshqa gap. U demak shunaqa yaxshi odam emas. Lekin adashgan bo'lsa, san darrov xolik unaylim, mana topdim, una qilmasdan mana yordam bergin. Tuzatib, o'shani o'g'nab, aytib, keyin lekin bo'lmaydigan bo'lsa, endi bo'lmaydiganim. Aytdilarki, agarda million puling bo'lsa, million xollardan topgan puling, bir sum xaram aralasa, hammasi xaram bo'ladi. Shuning shior bo'lgan. Senga bir narsa berib bilishim, unda ishmish shunga ehtiyot bo'lgansan, o'sadigan yigitsan. Deb shunicha ko'p menga yaxshi hayotiy nasihatlarni qilganlar. Shundan endi bir bilasizlarmi, haligi har zamonda buyuk daholarni xizmati borki, fikrim har zamonda, har davronda shunday insonlar bo'ladiki, ularni ko'ksida jahonning joni urib turadi. Ular o'zini unutishadi, o'zlarini eslashmaydi. Faqat xalq deb, vatanim deb, kelajak deb, bolachaqam deb harakat qilib, hech narsani ayamasdan shu faqat shu xudoning yo'lida shunaqa ishlarni qiladi. Xuddi ana shu nimalardan ustab bukishib, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, mana shunaqa hodisalar. Mana hozir suhbatlarda qayd etishayotgandek, Ibrohimjon Davudov nihoyatda ochiq ko'ngil, xushtabiat, do'stga nihoyatda bir sadoqatli inson bo'lganlar. O'sha paytda Marg'ilonda yana bir ulug' inson bo'lgan. Bu kishi biz xalqning tilida hamma tog'a tog'a deydi, O'rmon tog'a Ahmedov. Bular Ibrohimjon Davudov bilan bir ko'chada yashashgan, bir mahallada yashashgan, yoshidan birga katta bo'lishgan. Ularning farzandlari, O'rmon tog'aning farzandlari Rustam aka, Ahmedov va Ibrohimjon Davudovning farzandlari Ne'matulla akam, Ibrohimovlar ham yoshlikdan birga katta bo'lishgan. Keyinchalik Rustam aka Ahmedov O'zbekistonning birinchi mudofaa vaziri bo'ldilar. General polkovnik Rustam Ahmedov ham bugun mana shu davrada, u kishi ham otalardan eshitganlari, yoshlikda o'zlari ko'rganlari haqida bir fikrlarini eshitsak yaxshi bo'lardi. Rustam aka, mana O'rmon tog'a bilan Ibrohimjon aka Davudovni shu bir yaqin do'stliklarini sababi nimada edi? Ular nimaga bu qadar bir-birlari bilan yaqin bo'lishgan va keyinchalik mana farzandlar ham bunaqa yaqinlikni sababi nimada deb o'ylaysiz? Endi Marg'ilon, sizlar ham aytdilaring, ilgari Atlas shahri edi. Mana shu mahallamizdan 11-chi maktabgacha borganimgacha ko'chalarni bo'yida atlas cho'zib qo'yishardi. Har bir mahallada kudingchilar bor edi. O'sha yosh bolaligimizdan tuxumini poylardik. Qachon berarkin tuxumini, sarig'ini. Endi Ne'matulla bilan biz birga o'sganmiz, lekin Ibrohim tog'a xalqni dilida bor. Bu odam Marg'ilon xalqiga juda ham ko'p yaxshilik qilgan.
kambag'allarga yordam bergan. Shu tomondan meni otamga juda ham yoqardi Ne'matullani dadalari qilgan ishlari. Hozirgacha Marg'ilon xalqi shu odamni dilida saqlaydi. Men Toshkentda eshitib turaman. Mana Ne'matullo rektor bo'lganda Sharqshunoslik institutida har bayramda o'qituvchilarga yonidan bo'lsa ham hali продовольственный deydi, payok berardi bayramlarga. Roza vaqtida studentlarga tegin iftor qilib berardi shu odam. Shuning uchun bu odam ham shu o'qituvchilar, studentlar ichida dilida qolgan bu. Men o'shanda kulib aytamanki, otasiga tortibdi-da Ne'matullo. Otasi ham shunaqa odam edi. Men bu odamni juda hurmat qilaman. Ibrohim tog'ani ham hurmat qilaman, chunki men ko'rganman o'sha vaqtda bu odamni qilayotgan ishlarini. Men bir xilgi vaqtda aytamanki, bu odam agar bugungi kunda shunday ishlaganda katta mukofotlar olardi dunyodan. Ha, u vaqtida buni dushman qilib tashladi shu odamni. Endi baribir ham haqiqat ko'tariladi, chiqadi baribir ham. Shuning uchun biz hammamizni dilimizda Ibrohim tog'a borlar. Rustam aka, siz juda ajoyib xotiralaringizni biz bir katta hayajon bilan tingladik. Darhaqiqat har bir zamonni, har bir shaharni, har bir mahallani hatto bir ulug' insonlari bo'ladi va ular hamisha bir mayoq kabi o'zidan yaxshilikni nurini sochib turadi. Mana masalan Quva degan tumanimiz bor, bilasiz. Ana shu Quvada ham Musaxon aka ulug'ub degan bir ulug' inson yashab o'tdilar. Musaxon aka ham shu Ibrohimjon Davudovni yaqin og'aynilardan bo'lgan, ular haqida albatta bilasiz, eshitgansiz. Bu inson ham atrofida juda ko'p shogirdlar tarbiyaladi, tadbirkorlikni yo'lga qo'ydi va eng muhim jihati bugungi fursatimiz bilan bog'liq tomoni shundaki, u kishi Ibrohimjon Davudovni yaqin do'stlaridan biri bo'lgan. Bugun hurmatli teletomoshabinlar, davramizda ana shu Musaxon aka ulug'ovning eng iqtidorli shogirdlari, keyinchalik Farg'ona viloyatida an'anaviy va zamonaviy mebelsozlik maktabini yaratgan Yusuf Xo'ja akamiz o'tiribdilar, Mavlonov. Yusuf Xo'ja aka, mana siz o'sha yoshligingizda ustangiz Musaxon akaning yonida yurgansiz va albatta ulardan ko'p Ibrohimjon Davudov haqida eshitgansiz. Qolaversa ularni uchrashuvlarda, suhbatlarda ularga xizmat qilib turgansiz va bu yerdagi suhbatlardan bahramand bo'lgansiz. Bular hammasi albatta insonni xotirasida qoladigan narsalar. Ibrohimjon aka Davudov to'g'risida yaxshi gaplar bo'ldi. Bu Quvada juda ham ziyoli, bamani, obro'li oilalar ko'p bo'lgan. O'qishni bitirib shu siz aytganingizdek Ulug'xon To'ram degancha obro'li oila to'ramlaridan shuni o'g'illari Musaxon aka ulug'ubdi qo'liga ishga kelganman. Nihoyatda tadbirkor shunaqangi odam. Men bosh injenerman. Gaplashib o'tirib nima bo'lgan deb so'rasam, keyin aytib qoldiki, bizga Farg'onaga bir Gabrielyans degan viloyat obkomni birinchi sekretari kelib, mana shunaqangi har bitta shahardan, har bir joylardan shunaqangi tadbirkor, ishbilarmonlarni juda ko'p qiynagan. Marg'ilonda usta Ibrohimjon aka bo'lardi. Marg'ilon shahrini butun atlaschilar bilan ta'minlagan, hunarmandlarni ko'paytirgan juda ham tadbirkor usta edi. Men shu odamni bilan tanishib, ulpatchilik qilib, bordi keldi qilib, men mana shu mebelli fabrikani qilganman. Men o'zi aslida amerikonchi edim, kosiblarga amerikon qilib berardim. Men muloqotda doim bo'lardim Ibrohimjon aka bilan. Bu odam tadbirkor, biz o'g'irlardik u odamdan. Shunaqangi ish tashkil qilishdi, boshqasini juda ko'p gapirardi. Endi shu Farg'ona viloyatiga shu Gabrielyans degan obkom birinchi sekretariga kelib, Marg'ilon shahriga juda ham katta zarar keltirdi.
shu Marg'ilonni hunarmandchiligini yo'q qildi. Buni kimi bo'lsa qo'yib qo'ygan bilan buni hammani qo'lidan kelmaydi bu ish. Juda zarar bo'ldi ustani mashina qilib qamatib tuhmat bilan shuna qilib yubordi deb juda ko'p gapirardi. 87-yili meni Farg'ona viloyat mahalliy sanoat boshqarmasiga boshliq qilib qo'yishdi. 44 ta tashkilot qarardi menga. Butun Marg'ilonning qo'g'on zargarlari, bu atlas korxonalari, paxta fabrikalari, tikuvchilik fabrikalari, qandolatchilik, bu butun qurilish materiali ham xullas kalon hammasi qarardi. Shuning ichida yodgorlik fabrikasi Marg'ilondagi bor. Aylanib tanishgani keldim yodgorlik fabrikasiga. Kelib kirsam endi bir bostirmalarni ichida hatto bitta qozon Batta bitta qozon ipak chiqarishib ishlashyapti. Lekin men muloqot qildim, juda ham primitivni joylar. Men aytdimki, bu nimaga bunaqa? U bo'lsa yeniki, hada hammasi bir-biriga ustidan uni aqlib berardi, ustidan buni aqlib berardi degan gaplar. Keyin men bir kun bir ayoldan so'radim, pilla chuvay aka. Bu usta kim? Desang, bu Ibrohimjon aka Dovid deb aytayaptilar-da. U odam bo'lganda biz shuna qilib o'tirmasdik. Biz qo'llarda ishlaganmiz. Endi mana shuna qilib bo'lyapti. Menda qandaydir bir nima uyg'ondida o'zim shuni nimalikka olib otalik qolish fabrikani yangitdan rekonstruksiya qildirib berdim. Hamma yo'q. Shu bilan mana hozirgacha o'rgur kirib ishlayapti. Shu Marg'ilonga kelganda har qadamda shu qayerda bo'lsa Ibrohimjon aka Dovid, Ibrohimjon aka Dovid faqat yaxshi gap, yaxshi ma'lum. Endi shu o'sha paytdagi qanaqangidir bir siyosat bo'lganmi? Shu o'zbek deb shunaqangi bir tadbirkorlarga qandaydir bir yuqoridan buyruq bo'lganmi? Hamma shaharlarda shuna qilib ularni qadag'onga uchratishgan. Endi Xudo rahmat qilgan bo'lsin, joylarini jannatda qilgan bo'lsin, lekin bu yerda Marg'ilon shahri juda katta yo'qotdi. Bu odamlar ketdi. Albatta hozir endi mana rivojlanyapti, boshqa bo'lyapti. Agar shu odamlar hozir bo'lganda Marg'ilon endi juda gurkirab ketgan bo'lar. Mana Xudoga shukr mana farzandlari mana ne'matilla akamlar mana bari bir yaxshi insondan yaxshi farzand bo'lar ekan mana o'zimizni O'zbekistonga davlatimizga juda yaxshi juda ham ko'p minglab shogirdlar chiqarishib juda ham ko'p otasini qilgan ishlarni qilishyapti. Ibrohimjon aganni Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Yurak kuysa qandayin kulay, dardim qanday oromga ulay, sadoqatga mayli qul bo'lay, agar sog'insam seni naqlay. Yurak kuysa qandayin kulay, dardim qanday oromga ulay, sadoqatga mayli qul bo'lay, agar sog'insam seni naqlay. Qay gullardan visoling suray, qayerlarga yuzimni buray, qay qushlarla men suhbat quray, agar sog'insam seni naqlay. Qay gullardan visoling suray, qayerlarga yuzimni buray, qay qushlarla men suhbat quray, agar sog'insam seni naqlay. Sabrim tog'in nuray boshlasa tufayli ko'zim yoshlasa gumon jonga qarmoq tashlasa agar sog'insam seni naqlay. Sabrim tog'in nuray boshlasa tufayli ko'zim yoshlasa gumon jonga
tarmoq tashlasa, gar sog'insam seni naqlay. Yurak kuysa qanday kulay, dardim qanday oromga ulay. Sadoqatga mayli qul bo'lay, gar sog'insam seni naqlay. Aslo toqat qilmam dolmoqqa, gar sog'insam seni naqlay. Qay gullardan visoling suray, qayerlarga yuzimni buray, qay qushlarlar men suhbat quray, gar sog'insam seni naqlay. Gar sog'insam seni naqlay. Yurak kuysa qanday kulay, dardim qanday oromga ulay. Sadoqatga mayli qul bo'lay, gar sog'insam seni naqlay. Gar sog'insam seni naqlay. Davramizda boya Rustam akam aytganlardek, O'zbekistonda vazir bo'lib ishlagan yana bir ajoyib inson o'tiribdilar. Bu kishi Abduvohid aka Jo'raboyev. Shukursiz Abduvohid aka. Sizni yoshlik yillaringiz mana shu Ibrohimjon Davutov oilasi bilan yaqinligini biz bilamiz. Balkim shuning uchundir, bir ramziy ma'no bordir bugungi kunda ular qilgan ishlarini bir qismini qisman o'zingiz ham farzandlaringiz bilan birga davom ettiryapsiz. Albatta bizga bevosita u insonni yaqindan bilgan inson sifatida sizning xotiralaringiz juda ham muhim. Avvalambor Allohga behadat shukr. Hozirgi mana yurtimiz tinch, xalqimiz farovon, yaxshi hayotda yashab turibmiz. Mana shunaqa yaxshi kunlarda o'tganlarimizni eslash, ularni yodga olish hammamizni burchimiz. Men hali go'dak edim, yosh edim. Shu 8-9 yoshlar bo'lsam kerak. Shu odam bilan taqdir taqozosi bilan idoralariga opa dadamni olib borganman. Opa dadam, onamning otalari, dadalari bir paytlar shu Ibrohimjon tog'ani qo'llarida zagatavitel bo'lib ishlagan ekan. Shu aka oboring, oboring deb turdilar, yetalab bordim. Ikkala ko'zlari ko'r bo'lib, ojiz bo'lib qolgan edilar. Shunda shu odam endi hozirgi hashamatlarni biz juda ko'p ko'rsatyapmiz, gapiryapmiz, hamma shu hashamatga yurib ketdi. Lekin u paytda hech qanaqa hashamat yo'q edi. Men idoralarga kirganman. Kichkinagina bir 3-ga 4 qabulxona, ichkariga kirsangiz bir 4-ga 6 bir kabina. Oddiy stol, stullar, hamma yo'q, shunaqa edi. Men endi shunda tashqarida qolaman desam, "Ya, kir, kir o'g'lim", deb ichkariga olib kirib, opa dadamni yonlariga o'tkizib, juda yaxshi qabul qilib, o'sha ancha gaplashdilar birga. Chiqib ketganlarda opa dadamni qo'liga ancha pul berdilar va 2 kunmi 3 kunmi beqasammi qo'ynoqlariga tiqib edilar. Shular esimda.
Men şunda bu apatadan nima xizmat ko'rsatib bergan ekanlar. Shunchalik bu odam juda yaqin o'ziga yaqin olib qabul qilib nurvat qildi deb yoshman o'ylanib. Chunki el xalqning o'rtasida har joyda, har dasturxonda Ibrohimjon aka Davudov to'g'risida juda yaxshi gaplar bo'lardi. Bu odam nurvati, xalqqa e'tibori, ayniqsa bu nochor yetim yesirlarga muruvvati to'g'risida juda ko'p gaplar bo'ladi. Shunda lekin men o'yladimki, ha, bu odam bekor gapirmas ekan xalq odamlar. Deb men yoshman, ko'p narsalarga aqlim yetmaydi. Bu odamni umuman Marg'ilon xalqiga qilgan katta ishlardan bittasi Marg'ilonda shu sanoatni rivojlantirgan. Ipak sanoati. To'qimachilik sanoati. O'sha davrda men adashmasam, Rustam akam aytdilar. Minglab odamlar, kasanachi odamlar bordi. Minglab uylarida ish qilardi. O'sha tayyorni olib topshirardi. Ali akalarda haftada pulini olib ketardi. Og'ribandlar ko'chani 200-ida daraxtlariga shu ipakni osib og'ribandchilik qilardi. Bularni tashkil qilish bu oson emas edi. Kim bo'lib bu sovet zamonida. Sovet zamonining siyosati bu juda qattiq nazorat edi bu. Bu ishlarni qilish juda oson emas edi. Allohga shukr, mana hozir prezident xalq uchun, tadbirkorlar uchun hamma sharoitni yaratib qo'ydi. Ham moddiy, ham ma'naviy yordamni beryapti davlat. Endi shuncha yordam, shuncha qo'llab-quvvatlash bilan men bitta kichkina shunaqa sanoat korxonasini qurdim. 2 yil urindim. Rustam akam borib ko'rganlar. 2 yil urindim. Ochig'ini aytganda men haliga yana sutim og'zimdan keldi, to qurib bitguningcha. Shuncha yordam, shuncha qo'llab-quvvatlash bilan. Endi o'sha paytda Ibrohimjon aka Davudov shunaqa katta ishlarni qilishini bir ko'z oldingizga keltiring. Bu hammani qo'lidan kelmaydi. Bu Alloh bergan iqtidor. Allohni bergan bu odamga katta bir ne'mati va Marg'ilon xalqini shu odam orqali Alloh o'zi qo'llab-quvvatlagan. Endi mana bu odam to'g'risida juda yaxshi gaplarda gapirildi. Albatta qancha gapirsiz shuncha oz, lekin bu insonni hayoti, bosib o'tgan yo'li bu hammamiz uchun ibrat. Hammamiz xuddi shuna hayot qilishimiz kerak. Hammamiz shundan ibrat olishimiz kerak. Buning uchun hamma qo'lidan kelgancha eli xalqqa yaxshilik qilish kerak. Eli xalqqa yordam berish kerak, muruvvat qilish kerak, e'tiborli bo'lish kerak, chiroyli hayot qilish kerak. Mana yosh edik, yaqinda yosh edik. Mana yoshimiz ulg'aydi, katta bo'ldik, Allohga shukr. Men juda ko'p o'zimni yutuqlarimni shu odamlar bilan bo'lgan muomalada deb bilaman. Marg'ilon xalqi nihoyatda muomalali xalq. Hali shu ota-bobolarimizdan qolgan udumda shularda. Endi biz albatta hamma ishni juda do'ndirvordik, juda zo'r qildik desak, u adashamiz. Endi qo'limizdan kelgancha, o'zimizni kuchimiz yetgancha, aqlimiz yetgancha qildik. Mana oxirgi xulosa qilib aytadigan nimam, mana orqalarida katta darg'a mana shu respublikaga tanlovli olim inson o'tirdi Ne'matulloh aka. Bu odamni el xalqqa qilgan yordamlari, muruvvatlari hammasini xalq biladi, Alloh biladi. Bugungi bir ajoyib suhbatimizda, davramizda bugunni kunni ham eng mashhur ustalari tashrif buyurishgan. Ularning biri yana bir Ibrohimjon. Bu
yurtimizda mana shu atlas, adras, ipakli gilam, kashtachilik rivojiga juda katta hissa qo'shayotgan O'zbekiston Oliy Majlisi Senatini a'zosi Ibrohimjon Sultonov bo'ladilar. Ibrohimjon aka, men hunarmandlar markazida bo'lgan paytimda siz noyob nusxalarni tiklanganini bir ko'rsatib, o'sha yerda gapirlaringizni orasida bitta gap aytdingizki, bu nusxalar o'zi qadimiy bo'lsa-da, lekin o'sha 50-yillarda Ibrohimjon Davudov paytida qayta tiklangan edi. Lekin shu qamalib qolganlardan keyin bu nusxalarni chiqarish yana to'xtab qolgan edi. Mana hozir shularni ham qayta tikladik degandingiz. Albatta bu bizi hunarmandchiligimiz o'zi asli shu ustozni davrida keng tarqalib Marg'ilonda asosiy atlasni to'qimachiligini saqlab qolishlikka ustoz sababchi bo'lganlar. Men boshini aytib o'tadigan bo'lsam, meni o'zimni dadam ham qo'llarida to'quvchilik qilganlar, amakim ham qo'llarida ishlaganlar, to'quvchi bo'lganlar, meni opoqim ham to'quvchi bo'lganlar, qo'llarida ishlaganlar. Qarang, bitta oiladan nechta avlod? Albatta, mana hozir endi o'zimizning oilaga keladigan bo'lsangiz, hammamiz ham to'quvchimiz ham bor, do'rakashimiz ham bor, gulavardorimiz ham bor. Men demoqchi bo'lgan narsam shuki, shu ustoz sababchi bo'lib, shu ishlar saqlanib qolib, hozirgacha davom ettirib kelyapmiz. Masalan, mana bu korxonamda bu yurg'izib kelayotgan ishlarim, masalan, o'sha dadam bizga aytib kelardilarki, sen ish qilsang, bunaqa toza pokiza ish qilgin, ishchini haqqidan qo'rqqin, deb tushuntirib kelardilarki, mana endi hozir o'ylab qarasak, bu ustoz bizga haqiqiy ustoz bo'lgan ekanlar. Biz ko'rmagan bo'lsak ham, masalan, dadam, amakim, opoqimlar aytib berishardi ustozlik qilgan ishlarini. Nima ishlarni qilgan desak aytardilarki, shu qo'llaridagi ishchilarni nechtadan nechtasini o'zlari uylagan, masalan, uylarini qurib bergan, qandayki yordam qo'llaridan kelsa, hamma yordamni qilganlar. Xullas, ishchilariga, to'quvchilariga, bo'yoqchilariga mumkin qadar sharoit yaratib berganlar. Sizlarga shu dars bo'lish kerakki, sizlar ham qo'llaringizda ishchilarni mumkin qadar himoya qilishlaring kerak, qo'llab-quvvatlashlaring kerak deb o'rgatardilar. Mana biz ham o'zingiz xabaringiz bor ishxonada o'zimiz ham mana o'zim ham to'quvchi bo'lganman. O'sha boshda kooperativlarda, kichik korxonalarda ishlaganmiz. Vaqtida o'sha u paytda tavakkaldirdi, birovlarni podvalida, o'sha chekka-chekka uylarida ishlar to'qiganmiz. Mana vaqtlar keldi, endi o'zimizga navbat kelib, mana hozir Xudoga shukr 30 yildan beri shu to'quvchilikni davom ettirib kelyapmiz. Qator-qator korxonalar ochdik, minglab shogirdlar chiqardik. Mana hozir ham mingdan oshiq to'quvchilarimiz, atlas to'quvchimiz, masalan, gilam to'quvchilarimiz bor, ishlab kelyapmiz. Men demoqchi bo'lgan narsam, ustoz bizga ham atlas hunarmandchilik yo'nalishida ustozlik qildilarki, ham bu ishni yuritish bo'yicha ham 50-yillarda oxiri 60-yillarning boshida tahqirlangan hunarmandlar, tahqirlangan mana shu ipak, atlas ustalari bugungi kunda qanday e'zoz topishdi? Mana endi hozir bugungi kunga keladigan bo'lsak, mana bizga muhtaram prezidentimiz shunday sharoit yaratib berdiki, vaqtida 20 ta odamdan ortiq ishlatish mumkin emas, keyin 50 ta. Mana hozirgi kunga kelib cheklov olib tashaldi. Nechchi mingta bo'lsa ham ishchi ishlatishga ruxsat berildi. Siz boshchiligidagi tizimda bir 2000dan ortiq ishlaydi-ku? Albatta, hozirgi kunda ham o'sha 2000 ga yaqin ishchilar, to'quvchilarni ish bilan ta'minlaganmiz. Birinchilar, masalan, bo'yoqchilarimiz bor, do'rakashlarimiz bor. Hamma yo'nalish bo'yicha, 16 ta yo'nalish bo'yicha mutaxassislarimiz hozirgi kunda ham ishlab kelishyapti. Ibrohim aka, o'sha qaysi nusxalar? Mana ish deyapsiz, bu hunarmandlarning tilida ish degani bu nusxa. Ha, nusxalar. Qanday nusxalarni qaytadan tiklash? Masalan, hozirgi kunda biz o'sha qayta tiklagan nusxalarimiz o'sha eski buringi Qo'chqor shohi deymiz, ko'proq ular odmi bo'lgan, undan tashqari gunnoma shomimiz, undan keyin chiqqan xosiyatxonlarimiz, qichiq sarg'allaslarimiz, o'zi 4 xil, 5 xilini qaytarib tikladik. Mana rahmatli akam o'zlaridan ham olib ketib, nusxalarni, ustozining nusxalaridan olib ketib, ularni ham tikladik, yabaslarni, hamma nusxalarni tiklab, hozirgi kunda ham savdosi yaxshi. Ishlab olib boryapmiz hozirgi kunda.
bilasizmi Ibrohimjon aka, mana shu men ham kasb nuqtai nazaridan Marg'ilonni juda ko'p ustalar bilan gaplashganman, ularning ustaxonalarida bo'lganman. Albatta, bu mustaqillik yillari bular hammasi qayta tiklandi, lekin ular bilan suhbatlashganimda o'sha ayniqsa 50-yinchi yillarning so'nggi paytlarida 60-yinchi yillarning boshida umuman bularga juda katta bir tazyiq o'tkazilganligi, hech qanday shart-sharoit qoldirilmaganligi, ular endi yashirin ish qilishlariga o'tganliklari va juda ko'p ustalar o'zini o'sha ustaxonalarini yopganlari, nusxalarini yo'qolib ketganligini juda katta bir afsus bilan aytishgan edi. Ularni biri shu siz yaxshi bilasiz, Turg'unboy aka, usta Turg'unboy aka edilar. U kishi endi juda bir fidoi inson bo'lganlar. Qachon borsam qo'llarida shu qog'oz va qalam bir nusxa chizayotgan bo'lardilar-da. Afsuski, bugungidek mana kuni kecha prezidentimiz siz rahbarlik qilayotgan hunarmandlar markaziga ham kelib juda xursand bo'ldilar va ko'p imtiyozlarni yana qo'li berishdi. Shu kunlarni o'sha insonlar ko'ra olmadi. Lekin mana ularni o'g'irlari Rasuljon aka bugun Farg'ona viloyati hunarmandlar uyushmasiga raislik qilyaptilar. Bu ham albatta o'sha avvalambor shunday bir qancha avlodni farzandi sifatida bu kishiga bo'lgan katta ishonch deb o'ylayman. Rasul aka, keling biz bugundan gaplashaylik. Bugun viloyatimizda mana shu ipak bilan shug'ullanadigan, atlas avvalambor, adras chiqaradigan ustaxonalar, ustalar, ularning rivoji nafaqat Marg'ilon, balki shahar tumanlarida ham qay ahvolda? Albatta, ruxsat bersangiz, Barakaram Abdulla Qodiriyni gapir, o'tmishga qaytish xayrli dedi. Biz ham endi shu Uraymjon aka Davidovlarni afsonalarini eshitib katta bo'lgan avlodmiz. Doim shu dadamiz yonida yurib, mana hozir Abdurahmon hojadam, dadam yaqin o'rtoqlari edi. Xonadonlariga borganimizda mana usta Sharifjon aka ko'p mana shu atlaslik soat tadqiqot qilganman, ko'p ustalar bilan suhbatlashganman. Bular hammasi shu o'sha 30-40-yinchi yillarda Uraymjon akani o'sha artillarda o'sha davrda 12 yaqin artil bo'lgan bo'lsa, shularni rivojlantirish. O'sha mana xabaringiz bor, Sharshoqsiy institutida ipakchilarni bizi jamoasini nizomi bor, saqlanadi. Mana shunaqa ipakchilar, atlaslarni oqsoqoli bo'lgan odam mana shu vatan artilida o'sha davrdagi qiyin davrda ustalarni xonadondan olib chiqib, bir jamoa qilib, birlashtirib, shu ustalarni to'plagan. Keyinchalik mana shu ustalarni shu atlas sohamizni sanoat darajasiga olib chiqqan juda yaxshi odam bo'lganlar, bularni eslab katta bo'lganmiz. Mana men ham ko'p tadqiqot qilib, ustalar bilan gaplashib, shunga amin bo'lamanki, bu endi davr sovet davri deymiz, sobiq sovet davri bir o'zi davrida shunday iqtidorli odamlarni bir maqtulgan. Bu endi 61-60-yinchi yillari bularni bir davrida Uraymjon aka boshchiligida juda ko'p ustalar, juda ko'p dadamizni ustozlari qamalgan, juda katta gruppa qamalgan o'sha davrda. Keyinchalik bir 81-yinchi yilda dadamlarda bir narsa qaytib keldi. Shunda dadamlarni 63-ga yaqin odam qamalgan. O'sha malda abribanchilar, o'sha uyda xonadonda qiladigan odamlar, lekin bekitib qo'yganlarda aybi shu. O'sha davrda endi insonni qo'shimcha daromad topishi bir vatan xoyinida shunday bir nazar bilan qaralgan. Endi o'ylaymanki, mana bugungi mustaqilligimiz sharofati bilan biz hunarmandlarga juda katta imkoniyatlar berilyapti. Biz usta shogird maktablari deyilyapti. Shogirdlarimizga e'tibor bor hozir. Mana bizga ustalarga e'tibor bor. Mana juda ko'plab jahondagi ko'rgazmalarda qatnashyapmiz. Bu bugungi qilayotgan ishlarimiz tamal toshi o'sha davrda shunaqa buyuk ustalar tomonidan qo'yilgan. Biz faqat davomchisimiz xolos. Shularning ishlarini olib chiqib, dunyoga ko'rsatib nima qilyapmiz? Endi mana kecha xabaringiz bor, muhtaram prezidentimizning Farg'ona viloyatiga tashriflarida 12-13 may kuni mana shu Marg'ilon shahrida Atlas Adras muzeyini ochilishiga topshiriq berilganligi, mana kecha shuni konsepsiyasini ishlab chiqilyapti. Mana ko'rib xursand bo'ldim. Albatta, bu Marg'ilonda qilinayotgan bu muzeyda 2000 yillik tariximizni, shahrimizni ipakchilik tarixi, uni bosqichlaridan bir qatorda mana shu 20-chi asrda shuni saqlagan shu ustozlarda bir alohida bo'limi bo'ladi deb umid qilaman. Biz juda ko'p narsalar to'plaganmiz ustalarning narsalarini. O'ylaymanki, bu narsa unutilmaydi.
bizden keyin avlodlar ham bularda qilgan mehnatlariga e'tirof etishadi. Endi bizda bilasiz, mana hozir Marg'ilonda bir 10 mingga ham xonadon shu Atlas adres bilan shug'ullansa albatta duo qilinadi yaxshi kunda ustozlarni eslab. Ilohim mana shunday ustalar sog' bo'lsin, bundan keyin hozir yaqinda ustalarini Abdurahmon Hoji Zamikovni hayotda xursan bo'ldim. O'ylaymanki, yana rivojlanadi. Yana bundan-da davron nima qilamiz-da butun dunyo. Rasulaka, mana oldingizda bir qancha atlaslar turibdi. Men yoshligimda, juda bolaligimda ko'rgan. Men atlab olib keldim. Atlab olib keldim. Bular o'sha davrda 50-yillardagi davrdagi atlaslar. Mana shu keyinchalik mana yaqinda buni qayta tiklangan. Bular o'sha davrdagi atlaslar. Biz mana shu muzeylarga shuni hozir to'playapmiz. O'sha davrdagi ustalar hayoti, o'sha davrda chiqqan matolar shu muzeyga to'plab shu qilmoqchimiz. Shuni olib keldimki, mana shu hali ham bor. Shu atlasni qilib bergan shaxmatmi, o'sha davrdagi juxtallas deymiz, o'sha mahaldagi yabas atlaslar bugun ham to'qilyapti. Shuni endi saqlab, bugunga olib kotish uchun bugun mana shunday narsalar bo'lgan, juda ham chiroyli narsalar to'plangan. Bu o'zi atlaschilik dunyoda 7 hafta bor xolos. Butun dunyoda mato to'qimachiligi bor. Lekin to'qilmasdan turib abr bilan gul solish faqat 7 hafta bor. Shulardan bittasi o'zbeklar. Shuning uchun bu nihoyatda aziz kasb. Shuni davom ettirayotganimizdan xursandmiz. Ibrohim aka, Rasuljon aka, har ikkilaringizga mana shu hozir tilga olingan ezgu tilaklarni amalga oshirishlaringizga muvaffaqiyat tilayman. Albatta, hozir siz aytgan Marlonimizda prezidentimizning tashabbuslari bilan tashkil etilajak Atlas adres tarixi muzeyidan bugun biz hammamiz hurmat bilan tilga olayotgan Ibrohimjon Davudovni alohida bir ko'rgazmalari joy oladi va hali juda ko'p yosh avlodlar ular qilgan ishlardan faxrlanib yurishadi. Sizlarga omad tilayman. Gardi chaman gulzorim qani sehi sarvi bo'yligiga ko'kardi chaman gulzorim qani sehi sarvi bo'ylik nigorim qani voy tutib tur bugun vashlik andalib darig'ob mening yovvarim qani voy yovvarim qani
Ha, O'zbekiston xalq hofizi Jo'raxon Sultonov hozir ijro etgan qo'shiqni go'yo o'zi va Ibrohimjon Davudov kabi bir qancha ulug' insonlar haqida kuylagandek bir taassurot qoladi hozir shu qo'shiqdan keyin. Nimatlarga bizni eshitishimizcha Jo'raxon aka Sultonov, Ma'murjon aka Zohib, dadangiz bular boya o'zingiz ham ta'kidlab o'tdingiz, bitta xalfani qo'lida shu bir kasb o'rganishgan ekan. Endi ular san'atkor bo'lib ketishdi, usta bu sohani yetik bir mutaxassis bo'lib qoldilar. Lekin nazarimda u kishida o'sha ikkita buyuk xofizni ham bir ta'siri bo'lgandir. Lekin Ibrohimjon Davudov san'atni nihoyatda qadrlaydigan, shinavanda qolaversa adabiyotni juda chuqur tushunadigan, ayniqsa g'azaliyotni tahlil qila oladigan inson bo'lgan degan gaplarni ham eshitganmiz. Endi shu Jo'raxon aka, Sultonov, Ma'murjon aka Uzoqov hali u paytda birga yurishgan paytlari edi-da. Doim endi bittacha askiyachilar bo'lardi. Ayniqsa oxirgi paytda Abdulhay Ma'sum aka Qorasuvdan har hafta keladigan bo'lib qolgan. Boshqa Qo'qondan askiyachilar keladi. Bitta endi ancha olimlar bo'lishardi, ulamolar bo'lishardi. O'sha endi Jo'raxon aka nihoyatda baytlarda mukammal aytardilarda. Chunki bu kishi endi o'sha Qo'qon nimagidagi Yelloboddagi Sodirxon hofizni uyida 3 yil xizmat qilib nihoyatda chuqur o'rganganlarda. O'zi bitta bayat qarashma Zulayxoni o'rganaman deb borib 3 yil qolib ketganlarda. Shuning uchun puxta aytardilar. Keyinchalik hamma baytlarida bu kishi Qolmuhammad Qorbonmullani tahriridan o'tkazganlarda. Shuning uchun hech qanaqa bu kishida haligi aytgan g'azallaridan hech kim xato topa olmasdi. Hatto mana eng katta bedilxonlardan mana Sodiriddin Ayniy G'ofur G'ulom bo'ladigan bo'lsa, bir o'sha jangovda bu kishi bedildan fors tilidagi bir g'azalni o'qiganlarida G'ofur G'ulom aytdiki, Jo'raxon shu joyini bir joyda xato aytdi debdi-da. Deganda bir bangi odam aytdiki, yo'q, bir g'ulom xato qilasan, Jo'raxon to'g'ri aytyapti. Endi bu kim ekan bu deb qoch-qochik qo'ptilarni gapiga aralashma deyishgan. Endi Yusuf Qo'zg'a endi juda qo'pti diplomat odamda. Kishi aytdiki, endi G'ofur aka, Toshkentda siz akademik bo'lsangiz, Marlonni bu akademikida debdi. Keyin G'ofur G'ulomga ta'sir qilgan bu gap. Toshkentga borib, qo'lyozmalarda manbani tuzuqroq qarasalar, uni gapida jon bor ekanda. Endi ta'ma bo'lish kerak. Ta'ma salbiy ma'noda birodan ta'ma qilish. U to'g'ma ekanda sovg'a ma'nosida. Bir-biriga zid ma'noda bor. Keyin O'g'rilon xat yozib boribdiki, shu o'sha jangovda hamma o'sha kungi odamlar to'planganda shu mana xatimni o'qib beringlar. Men o'sha bankidan uzr so'rayman. Bu bangi o'zi kim ekan deb keyin surishtirishsa, u Buxoroda 20 yil tahsil olib, mulla bo'lib Naryaga o'tib ketgan. Endi Marlonda bu bilan gaplashadigan odam yo'q-da, u bu bilan birov bilan gaplashsa mazza qilmaydi. Buni gapini eshitish uchun ular ham endi kamida 20 yil o'qish kerak-da. Shuna qilib, tarki dunyo qilib o'shanga o'tib ketgan ekan. Men endi bu bilan aytmoqchimanki, shu Jo'raxon aka baytlarda nihoyatda yetkazib aytardilarda, u farsiyda bo'ladimi, turkiyda bo'ladimi, navoiy, fuzuli hammasini, xorazm suvaralarini ham endi xorazmlardan ham o'tkazib yuborganlarda, Hojixon Boltayevlarni o'zi ham tan berib olishgan Jo'raxon aka. Endi bu yerda o'tirganda juda suhbatlar bo'lardi. Shularni biz menga yosh bolaligimda, shu 6-7 yoshligimda ham Jo'raxon akani ham, Ma'mur akani ham hamma shularni yoddan bilardi. Ko'p kelishardi endi. Bunaqa suhbatlar juda ko'p bo'lardi. O'shanda endi
o'tirib faqat ashularni aytib qo'ymasdan ashularni tahrirlari bo'lardi-da, endi aytlarki, Mushkun Qoshimning hay'ati chashmi jallod ustuna qatlim uchun nas keltirur, nur iltibon sod ustuna. Endi qarang deydi, Mushkunga o'xshagan tahrirlar bo'lardi-da, Mushkun Qoshimning hay'ati chashmi jallod deb ko'zini jallodga o'xshayapti, ko'zini ko'rgan odamni u hay'atda turgan qoshing tepada turibdi, endi o'limga hukm qilibsa qatlim uchun nas keltirib nun iltibos sod ustuna, sod harfini ustiga bitta nun qo'ysa nas degani tekst degani, bitta mani o'ldirishga hukm ma'nosi borda, shunga o'xshagan juda bir chuqur narsalar tahlil bo'lardida haligi. Shunda man juda ko'p mana shu she'riyatga qiziqqanmanda, shu arab tiliga qiziqishim ham o'sha yerdan o'tganda, bu arab tilidagi chuqur qur ma'no so'zlarni hammasini oxirigacha shu birxonaga bilib aytardilar. Keyin bu sekin orada askarga aylanib ketib qolardi. Masalan, nasandandir, namandan, nacharxiy kinavardandir ekanda, endi uni ginani kinadir ekanda xorazmchada boshqalarga bu bo'lgan ishlar endi sandan emas, mendan emas. Bu chaqda aylanishi o'zi tepadan bo'lyapti. Undanmi, nimaga meni boshimga shuncha zulm bo'lyapti. Endi buni ular asiyaga aylantirib aytishardi-da, endi o'sha bu sandanmi, mandanmi deb, buna sandandir, namandandir deb bitta Behra Abdullayevalarga ishora qilib shunaqa chuqur ma'nodagi asiyaga aylanib ketib qolardi-da. Endi bu asiyalarda ichida juda zo'rlari o'sha Toshkentda hali bir Pushkin gostinitsasi bor, skverdan yarim kilometrcha. Buni ikkita o'zlariga alohida xona qildirib qo'ygan edilar, endi boshqalar choyxona ham qildirib qo'ygan, o'zi bir qavatli. Bu yerdan borar ekanlarda, keyin endi ish juda katta hajm dedi-da, endi katta hali avtolavkada atlaslar Toshkentga tashlanadi, gruzovoyda ipaklar bu yoqqa olib kelinadi. Hali bir husnaka degan, hatto bu kishiga qarashib yuradigan odamlar bor edi-da, u buyoqdan keldilar, buyoqdan deydi, yo'rxonaga bilan G'anjor aka maslab olib kelishadi, ba'da Abdulhoy Mahzum Qorasuvdan yetib keladi. Ha bu shuncha ishni ichida turibmiz dedi, bu millionli ishlar. Vah, o usta deb dod yubordim dedi, yo tirikchilik qilaylik, yo ashula ishni askiya qilaylik desam, bunisi ham bo'laveradi, bunisi ham bo'laveradi deydilarda, deydi. Endi u shunaqangi askiya nimani ashulaga shinaman deydilarda. Shu bir kuni Ma'mur aka keldilar. Aeroportga chiqib kutib kelishdi, uyda tashqida hovlida o'tirdik, bitta mashinaga dumaloq tushib oldi. Ikkalalar. Mana endi yerda turibman. Ana bir 10 yoshda. Shuna nimaga radioga hali to'lqin bilan Bataxon oiladan ketdi yozilgan paytlarigan. Qani ashulada desalar, talingani olib aytgan 2 kishi. 2 kishi hali joyda. Ha bo'lmasa konsertga bilet topolmaydigan u odam o'sha paytda endi u qanaqa ish edi. Hatto shu Qo'qonga paytda bunaqa mashinaga qo'yadigan magnitofonlar yo'q-da endi. Qo'qonga borsalar ham, Toshkentga borsalar ham shu haligi kupeda hali Ibrohim akam saqib bor edi. Ma'mur akaning ham mashinalarini joy yetkizib, shuni olib ketardilar-da. Shu yo'lda ha, yo'lda bu Ibrohim akam ashlatib ketardi. Endi o'sha askiyani ham nihoyatda nozik tomonlarini faqat o'zlariga xos bo'lgan askiyalarni ham qilishardi-da bular. Kuni masalan Jo'rog'onakaga u kishini laqablariga ishora qilib telefon qilsam hech topilmaysiz, ana u palonchidan so'rasam yo'q, Jo'rog'on akam bilan hushyor bo'lib gaplashing, u bandit bo'lib ketgan, endi band itga olib kelgan, shundan endi o'sha ketaveradi, ketaveradi tugamasin endi. Endi shunaqa shinavandalik bor edi. Toshmatga qoldi. Ekala Toshmatga. Ha. Endi nima qilsa ekan? Uyar bu yerda ishlayapsizmi? Yo boshqa tirikchilik bilan yuribsizmi? Amin bu odam so'radim. Ha. Qoyib tog'a ishlayaptimi desam, yelkasida bir qurjin gadolardan biri dedi. Bor uyam bor. Ikkita kalit qo'limizga olib kelib tashlab ketdim-da, salom senga Xorazmdan. G'oyib tog'a. O'zingizni salqinga qo'yib, kampir xotinlarni dalaga chiqarib yuborib,
salkında aşina kılı yotar mısınız? Onam dermendir. Aka, verdiğinde ayıp dedim, gapingizam doğru. Sizge ben koyulamadım. Tutmasını kesme çapadan yigisiniz, salkında oturup hazırlarda delege çıkar var ya, hikayet yapsız. Pus budist olsadır. O arkamızda yürüp bana vurdum ta ki, Meryem can, Meryem can. Yakın Mata. Bana bakka yığılındı, Merglan bağı yaskıya başlarını yaptı, bir iki tane aşılayam etti, veresin mi ya yol mu? Ne karı adam dursam, bir de hati yazım verdim. Ya sus gelin ya ben bağıydım. Eğer karı poldeyiz mi ona zavuk iskeli yaptı, yenge aşillelerde etkis kese sakal izi kırkı varı biter o marsalı roparamda yeter mi ki siz Tursunay boleydi mendi? Yenge aşillelerini bilediğim bu ses, zira aşilleyseniz etkis. Bu mesela kempezidir aşilleyseniz bu ses, bro ursa dağıtırsınız terekke çıkıp taşken, taşken. Cöyhan Aka, ne bey? Keçer sizden kızı kaşırla ettiyiz. Ha? O şişi içkizekken ben aç olarak tutup koygan akamı, köşeden koşarım çoğu yürüpsüz. Sert ver ağaç, sert ver ağaç. Cöyhan Aka, ha? Şu karı odandırsan, cahli teyze hoppalar eken. Ha? O şenden bir koy var elime, vurdum armağanım komadı. Yaşıyız 90'a girip basayım, haliyem havestan komasakensiz. Külak anne! Yaşlarla nispet tutturup, bağlı süpürgünü kotarın, yürüp size yardı günü geldi, o zikemen. Nimetle ki bana şu 60'inci yıllarının başlarında bana şu eski filmi alın gene gen, bana bugün geçe halkımız bundan bahraman bulup keli yaptı. Ben bolaligimden isteyim ben. Oşu, Marg'ilon bog'ida katta qo'shiq konsertlar bo'lardi, aska kechalari bo'lardi. Ben hozir sizning suhbatingizdan shu narsani angladimki, bu narsalar, bu askerlar, bu san'atkorlarni qo'shiqlarini tahlil qilib, ularni tashkil etish dastlab ustani o'sha mo'jaz mehmonxonalarda bo'lgan bo'lsa, keyinchalik usta uni shu boqqa olib chiqqan ekanlar, xalqni e'tiboriga olib chiqqan ekanlar-da. Aziz do'stlar, bugun mana davramizda hozirgina biz ko'rgan xalqimizning yana bir katta buyuk san'atkori G'anijon Toshmatov askarlarini eshitdinglar. U kishining farzandlari jurnalistika sohasida meni ustozim Muxtor aka G'aniyev o'tiribdilar, ularni yaxshi taniysizlar albatta. Muxtor aka, mana siz bir necha marta ilgari suhbatlarimizda, uchrashgan chog'imizda dadangiz G'anijon Toshmatovni Ibrohimjon Davudov bilan juda bir yaqin og'ayni bo'lganliklari, birga juda ko'p kechalarda, davralarda bo'lganlarini aytib bergansiz va bir necha voqealarni ham gapirib bergandingiz. Hozir shulardan birini bir eslasangiz. Shu haligi yoshligim, yoshlik davrimga hozir borib qolgandek bo'ldim. Mashali gaplarni eshitib, mashu esdaliklarni eshitib, ulug' odamlarni endi usta juda kamtar odam edi. Unda-munda askarga ham qo'shilardi-yu, lekin juda kamtar edi. Lekin juda bir yuqori dedilik shinaman deydi. Hamma qo'shiqqa ham, askarga ham. Bilasizmi, o'sha haliga nafis ipakchilik san'atidan chiqqan odamdan bo'ladi. Buni dilidan, o'sha diliga joylangan, birinchidan g'azal, ikkinchidan haligi yaxshi chiroyli ashilla, katta ashilla, maqom, hammalarini mujassamlab olgan. Endi
anaqaga askiyaga kelsangiz, askiyani endi 2ta, 3ta ma'nosi bor har bitta askiyani. Qanchalik o'shani ustasi bo'lsa, askiyani ustasi bo'lsa, shuncha ma'no ko'p. O'sha har kim ham unga yetib olmaydi, ulg'iyammaydi, boshqasi bo'lib ketadi. Usta juda zo'r edi-da bunaqa narsalarga, juda qattiq xursand bo'lardi. Shu hali anaqada hali nima deydi, hali ma'nolarni yechib. Shunga u odamlar bir kelib qolar ekan-da. Unda hali shu Marlon muhiti shunaqa. Otam rahmatli aytardiki, bolam, Anjon Toshmatov aytardiki, shu Marlondan chiqmas edi. Bo'lmasa yurdi, narrada Asakada. Chiqmasdiki, bolam bilib qo'ygan. Odamni ulug'i, odamni esi yuqoriligi Marlonda bo'ladi. Qo'qonlar ham yomon emas, hammasi yo'q, lekin deydi, bu deydi ilm, madaniyat o'chog'i. Bu yerda zo'r-zo'r odamlar chiqqanda, ulug' odamlar chiqqan. Haligi sizda bormi, Oxun qizliqlar. Zo'r edi kelishib, shunaqa tashlashardi endi. Anaqaga gap yo'q. Usta qiziqqa, Jon qiziq, Shakar jonib, endi ularni piri. Piri. Xursand bo'lgan joyimki, ko'rganman, ko'rishganman hammasi bilan. Shu askiyalarda usta qanchalar qatnashardilar? Ko'proq eshitilardi, eshitardilar. Unaqaligi tashlashmasdi qattiq. Bittasini aytib beray. 4 marta anaqada Shohimardonda 4 marta ko'rganman. Ustani 4 marta. Uyga ham kelardi. Uyga kelganda onam rahmatli xursand bo'lib ketardi. Yaxshi lag'mon bo'lardi, hali qishiq somsa bo'lardi, xursand bo'lib ketardi. Keyin bular ketgandan keyin yugurib kiradi, hali ko'prachani tagida hali 8 tepki atlas chiqardi. Shu bilan hali Shohimardonda endi yaxshi sayil bo'lyapti, mukarampalar bor, hamma yaxshi-yaxshi hali anaqa san'atkorlar bu yerda, hali usta ham bor. Anaqa ham bor, Yusuf qizi, Yusufjon qizi ham bor, Oxun qizi ham bor, otam ham bor. Anaqadan ham kelgan, Anjanda ham hali Maqsimlar kelishgan, mayli-da. O'sha osh bir damlash kerak, yeyilish kerak. Bu yerda ukalar rahmatlik, yaxshi ukamiz edi. Xolmatillo dadamga kelib, dadam skripkani shunday ochib anaqa qilsa, menga bering, Anjon tog'a, menga bering shu skripkani, menga bering. Bu beraman, bolam, bora, beraman. Senga kichkinasini, bolachasini olib beraman. O'sha hali skripkani, kichkinasini olib beraman deb. Xo'p, bo'ldi. Bitta shartim bor. Xo'p, shartingiz qanaqa? Shu osh olib kelganda, oshni yeb bo'linadi-da, ustixon qoladi. Bu hali nima deydi, traditsiya. Hali ustixonda Ibrohim ota olish kerak. Shuni olayotganda vau deb qo'yasan. Deb haligi bo'lgandan keyin endi usta endi hali ustixonda olaman desa, Xolmatilla vau degan. Inni boshlanib ketgan. Shunaqa askiya bo'lgan, laqab, laqab to'g'risida shunaqa chiroyli, chiroyli askiyalar bo'lgan. Endi bunga yetadigan, endi buni Buni tushunadigan, bunga qatnashadigan Marg'ulon. Oh, awesome.
Men hozir yana bir O'zbekiston xalq artistiga so'z bermoqchiman. U kishini yaxshi taniysizlar. U ustozimiz Sultonali Mannopov. Biz sevgan ulug' san'atkorlar haqida bir qancha kitoblar yozgan, asarlar yozgan olim, professor Sultonali Mannopov. Sultonali aka, mana o'sha biz hozir bu davralarda tilga olayotgan Ibrohimjon Davudov paytida hunarmandlik İpek, Atlas, bu en yukarı çukurga çıkan bir davr iken, o'sha davrda. Bugün yine o'shanga tenglashdi ve ondan da rivojlanib boryapti. Lekin bitta narsa menga bir o'ylantiradi ki, o'sha paytda san'at ham hunarmandlik bilan birga bab-baravar shu yukarı çukurga çıkan, marlonimizdan juda ham ko'p ulug' san'atkorlar çıkan paytda ekan. Bunda bir qandaydir ramziy ma'no bormi? Yoki bir Marg'ilon muhiti shuni keltirib chiqarganmi? Albatta, tarixga murojaat qiladigan bo'lsak, ya'ni Marg'ilon o'zbek san'atining o'shog'i deyilgan bir so'z yuradida. Buni sababi mana shu Marg'ilondan, ya'ni shu tavallud topib Marg'ilonda shu o'zbek san'atini
bütün dünyaya yaygın, misal Tamara Hanım, Mükerrema Turg'unbayeva, Saadet Kabulova, Jo'raxon Sultonov, Ma'murjon Uzoqov, Muhiddin Qori Yoqubov, Yusufjon qizi Shakarjonov singari o'nlab ustozlar o'sha Marg'ilonda ijod qilib, o'zbek san'atini butun dunyoga yoyganlar. Shu bilan birga endi bu Marg'ilon hunarmandlar shahri hisoblanadi azaldan. Mana biz o'tgan yillar davomida bir ikkita katta bir xalqaro anjuman o'tkazdik. Shuni mana Marg'ilon qadim san'at darvozasi degan kitob chiqdi. Bu ya'ni mana buyuk ipak yo'lida folklor san'atining rivojlanishi degan kitob tiqildik. Endi mana o'zbek xalqining askiya va qizg'ichlik san'ati degan kitob tiqildik. Bu hammasi mana shu Marg'ilonda san'at madaniyatini, hunarmandchilikni rivojlanganligidan dalolat beradi. Men bir narsa hayron qolganman. 2007 yili Marg'ilonda 2000 yillik bo'lganda biz Amerikada O'zbekiston elchixonasida shu butun Marg'ilon hunarmandlari yasagan, ya'ni to'qigan matolarni katta ko'rgazmasini bo'ldi-da. O'sha yerda biz 10 kun davomida konsert qo'ydik. Ana shu yerda shu ko'rgazmada bütün atlaslar, bütün Marg'ilonda bütün haligi xom ashyolari ana shu hunarmandlar tomonidan olib borib namoyish qilindi. Men yana bir narsaga bir e'tibor berdimki, mana yonimda mashhur xofizimiz, O'zbekiston xalq xofizi Jo'raxon Sultonov qizlari o'tiribdilar. Endi mana shu Ne'matulla Hoja akam bizni shu taklif qilib, shu Jo'raxon Sultonov mana dadam o'rtoq edi. Dadamlar bilan birga shu atlas to'qishni o'rganishgan Ma'murjon aka ekan uchalasi. Shunga endi bir armonim bor, bitta kitob yozsalaringiz deb taklif qildilar. Keyin biz 3-4 oy manbalarni o'rganib shunday bir qarorga keldikki, mana Jo'raxon Sultonov, ya'ni Ko'kardi chaman Gulzorim xoni degan kitobni mana Nabijon Soliyev do'stimiz bilan birgalikda shuni yaratdik. Endi bu yerda faqat endi Jo'raxon Sultonov to'g'risida emas, ana shu davrdagi bütün Marg'ilon muhiti, madaniyat muhiti, hunarmandchilik muhiti hammasini yozganmiz. Bu yerda shu hurmatli shu Alloh rahmat qilsin, shu Davidov otani ham nomlari mana shu yerda bor, shu kishini qilgan ishlari. Yana bitta narsani eshitardik Hoja aka, ya'ni bu kishi shunaqa bir san'atparvar bo'lgan ekanki, mana shu bütün san'atkorlarni yig'ib anjumanlar qilardilar. Men ustozim Tavakkal Qodirov aytgan, birinchi bo'lim mana Ibrohimjon aka Marg'ilonga to'g'ab kelgan. Rosa 5-6 yil men Ibrohimjon aka xizmatini qilganman. Birga shu nima xizmat bo'lsa qilganman deb gapirardilar. Shuning uchun biz Marg'ilonda muhitini, madaniyat muhitini faqat san'at bilan bog'laymizki, hunarmandchilik deymizmi, qo'shiqchilik san'ati deymizmi, musiqiy san'ati deymizmi, askiyachilik san'ati deymizmi, hammasi mana shu bir jam bo'lib haqiqatda ya'ni Marg'ilon O'zbekiston san'at o'chog'i hisoblanganda. Bugun biz hunarmandchilik, ustaning insoniy fazilatlari, san'atga oshuftalik haqida so'z yuritdik. Lekin nazarimda hali eng muhim gap oldinda. Bu o'sha 1961 yilda ustaga nisbatan chiqarilgan adolatsiz hukm va uning ijrosi. Ota qabrini 10 yillar izlab topolmagan farzandlar nihoyat Marg'ilonda bir ramziy qabr ziyoratgoh barpo etdilar. Bu haqda yana to'xtalamiz albatta. Men ana shu ziyoratgoh ochilishida 2005 yil 10 yulda tadbirda ishtirok etgandim. Unda minglab marg'ilonliklar to'plandilar. Toshkentdan olimi ulamolar, shoiru yozuvchilar, iqtisodiyot islohotchilari qatnashdilar. Murattab qorilar Qur'on oyatlarini o'qidilar. Duoi fotihalar qilindi. Hozir ana shu anjumandagi usta Ibrohimjon Davudov haqida bildirilgan ayrim fikrlarni tinglang. Kadrlar bo'yicha men ishlaydim. Ana shunda birinchi artib tashkil bo'lganda 242 kishi edi. Tashkilotchiliklarning orqasida oxirdamda 1100-1200 kishiga borgan holda keyin to'xtatildi. Ko'rib degani bu odamlar bordiki, bir mayram kelayotgan bo'lsa, Otajonov, Abdulamjon bir ro'yxat qilindirdilar. Direktor fonddan qanaqa yordam pul bor, boshqasi bor. Shu kambag'allarni ro'yxatdan qilindirdilar. Men yozib chiqardim. Hammasiga holi va qudrat lekin taqsim qilib, direktor fonddan boshqadan ularni qo'ldan kelgancha nega tanish aytardilarki, uylanadigan kambag'allar bormi, chiqarmagan qizlar bormi aytdilar.
Ana ayda şunları gelmem, acıdı boşa kalıp, ben şunları bu vakti kamsamol toyu diyen nesli teşvik olardı. Şuna kalıp, bana boşa ballardan hazır ne verir, çeperli bu adamlarım. Ustazın en katta sıfatları nihayette kemter. Hammaga barobar. Hammadan kichik olardilar o'zlarini. Har qanday kichkina odam bo'lsa ham, undan ham o'zlarini past olardilar. Bizga ham aytardilar shuni, shu o'g'itlarni ustozlar o'rganganmiz. Ikkinchidan xalqparvar. Odamlarga mehribonchilik, hurmat. Edeki yana bir shirin odatlari bor ediki, nihoyatda shirin so'zidilar. Bir adamı koruyam aldı, şunu da açı çıkra bilen. Her kendi adam şu çıkralarını korup, kursam bulup, şunu da özünü şunu da yeteşe boya kalardı. Ben şimdi köp oturup da braderlerimiz taşkandan ki, gen başka gen ben de daha ne gen başkalar. Bunlar köp tanışırken, bilişken, şunların hemmesi bilen onların açı çıkraları, şirin sohbetleri, adam gerçekleri bilen hemmelerini onları cazip geldiler. Allah subhanahu ve teala bizi yetim kılıp, ata anamızdan kaldırıp, bir üstlerimizi kollarına 10 yaşlarında çıkıyorlar. 10 yaşında 45. yıllarda kollar geçip, şu günü kollarında terbiye topuyorlar. Ta 61. yıl geçerdi. Okuttular, terbiye verdiler ve başa kıldılar. Rahmet üstlerimize Allah rahmetsin. İmanlar selamet ve gelmesin. Kayyen Allah dayılarını Allah Teala. Dünyayı okulağın için el Allah Teala medet yormasın. Ben yakılayan nasihatlerden bir tersi de bu ki, sen ya memur yapı yapıp böyle ki, hazır görüyorsam adamlar çünkü üçüncelerini çıkarttırıp canı çıkıp yetiştirdiler. Ben silahı alırızda yapıp tükmen, 82 yetiştirdim. Seni kredan için şundan ibaret basın ki, Hesip pide pişirirken kazandan iki tercihe her gün yağ yok, göz yok, başka yok, piyaz yok. Nihayette tüz müle, su müle, cüveri müle iki kazan köçe kıracaklar. Köçeni pişirgenliğinden kıyın, beşin şu vokat kıradan vakti çüçülüğüde yetim kiredimi, biçara kiredimi, hatın kiredimi, hatırlar el koyan, erkeğine koyan, uçmağında hemen kaçarlı varken, öldür varken. Kim bulmasın, mesip kaçı yasasını alıp gelende bir çömüşten köçe bile öresendiler. Bak dedim. Kaçtı mahalle geçe devam edip yani bilmiyim ben. Bu yerde buluyorken yapar hamması bu cüdekette bir terbiyevi ehemmiyeti var bugün. Yaşlarımız işçi kere bugün. Hamamız kalbimizde cöyleşimiz kere bugün yapar. Biz utkerlerde hatıralar ana şunda uluğ insanlarını elge yaşlılık kılgen, elini yükünü kötergen adamlarını, hatırasını cahaya koyup, ularını yatken cahalarını abat kılıp, oturuşumuz bu, cüde kette bir marifet. Azizlerim, biz buna birge Taşkent'den çok uluğ insanlar geliştik bir yere. Bular hammasi ana shu o'tib ketgan Ibrohimjon akani hurmatlari uchun. Ularni farzandlari mana akademik Ne'matulla Ibrohimov, mana ularni ukalari farzandlarini hurmati uchun kelishdi. Mana shuncha odamlar yig'ilishib o'tirishdi. Shoirlarimiz aytardiki, Kamışlar orunda mihri giyong ingel mazarımdan. Bana şu bir vaxtlar men yaşlıgımda mazarlarını körgen ben kamışlar usul atardı hakikaten. Bana bizem ana şu mazarlarda abad kılışı urgen yapmaz. Min mertte şükür. Ahirette abad busun dedi merhumlarga. Ve ularının yotgan joyları obod bo'lsin deydi. Biz mana shunday joylarni tiklab o'zimiz oxir oqibatida hammamizning boshimizda bor keladigan joyimizni shunday obod qilishimiz juda katta ma'rifat. Azizlarim, mana shu haqiqatdan ko'pchilikni, xalqni yukini ko'targan odamlar, ko'pchilikka yaxshilik qilgan odamlar unutilmas ekanligiga bugungi kun Ustozimiz O'zbekiston xalq shoiri Erkin Vohiy deb hozir juda bir muhim masalani aytdilar. Ya'ni bugungi avlodlar xalqimizni tarixini,
jumladan qatag'on qilinganlar tarixini, o'sha paytda qanday bo'lsa, shundaycha boricha bilishga haqlidir. Vaqt keldi, Nabijon aka. Balkim ular haqida endi qator-qator kitoblar yozish kerakdir. Albatta. Bundan 10 yil, 15 yil oldin nafaqat yosh avlod, katta avlodni o'zi ham qatag'on nima degan savolga to'liq javob berishi qiyin edi. Lekin keyingi yillar shuni ko'rsatdiki, tariximizni o'tmishi, yaqin o'tmishi, hatto mana bu o'tgan asrni o'sha 50-chi, 60-chi yillarida sodir bo'lgan voqealar haqida hali juda ko'p kitoblar va tadqiqotlar yaratilishi kerak. Shu mana masalan olaylik, o'sha 60-chi yillarda sodir bo'lgan voqealar. Urush tugagandan keyin 50-chi yillarda va 60-chi yillarga davom etib ketgan mana shu tinch, sirtdan tinch ko'ringan hayotni o'zida juda ko'p bizi yaxshi odamlarimiz, san'atkorlar, hatto hunarmandlar ham qatag'on qurbonlari bo'lganiga achinma ilojimiz yo'q. Va shundan kelib chiqib aytish kerak bo'ladiki, nafaqat san'atkorlar yoki boshqa odamlar, har bitta o'sha qatag'on tig'iga duch kelgan odamlarni hayoti hozirgi kun nuqtai nazaridan, hozirgi kun talablaridan kelib chiqilgan holda batafsil yozilish kerak va bular badiiy asarlar, ilmiy asarlar, ilmiy ommabop asarlar tarzida xalqimizga yetib borish kerak deb o'ylayman. Mana hozirgina gapirib turganimiz Marg'ilon ahli o'rtasida usta nomi bilan tanilgan mana shu buyuk bir odam juda ko'p odamlarga yaxshilik qilgan. Yetim yesirlar, o'sha moddiy jihatdan himoyalanish kerak bo'lgan odamlarga o'zini yordam qo'lini cho'zgan va shularda hammasi o'zini peshona teri bilan o'sha hunari bilan mana shunday bir darajaga yetgan. Endi shu o'rinda yana bitta gapni aytish kerak bo'ladi. Ustani yonida alohida bir adabiy muhit, san'atkorlar muhiti shakllangan. Buni hozirgina mendan oldin gapirgan odamlar ham aytishdi. Lekin mana shu ustani sharofati bilan Yusufjon Qiziq Shakarjonov, Jo'raxon Sultonov, Ma'murjon Uzoqov, Sulaymon Qiziq, Usmon Qiziq va boshqa juda ko'p Marg'ilonni atoqli, taniqli, mashhur odamlari mana shu ustadan, usta bilan suhbatlarda va usta bilan bo'lgan uchrashuvlarda, muloqotlarda ular ilhomlanishgan. Hatto ularga ular bilan hamjihat bo'lgan. Bundan ko'rinib turibdiki, ustani o'zlari ham san'atkor odamlar sirasidan bo'lganlar desak xato qilmagan bo'lamiz. Va haligacha ham mana shu ustani qilgan yordamlari, san'atkorlarga ko'rsatgan yordamlari, xizmatlari haligacha ham mana tildan tilga o'tib keladi. Men bitta misol keltirishim kerak bo'ladi. Biz Marg'ilon chetidagi mahallalarda, qishloqlarda o'sib katta bo'lganmiz. Va mana shu hozirgina aytilgan voqealar sodir bo'lganda 10-11 yoshli yigitlar bo'lganmiz, bolalar bo'lganmiz. Mana shu hatto onadan nogiron tug'ilgan qo'l oyoq qo'llari yaxshi ishlamaydigan shol odamlarni olib borib o'sha ularga munosib ishlar topib berib, ana shularni hunarmandlar sirasiga qo'shganlardan eng asosiylaridan bittasi mana shu usta bo'ladilar. Albatta bular haqida yozish kerak. Va albatta sizni rejalaringiz qanday? Meni rejalarim mana shuni juda yaxshi. Siz anchadan buyon qiziqib, shug'ullanib, dalillar izlab, ko'p odamlar bilan suhbatlashdingiz. Mana shu Jo'raxon Sultonov, Ma'murjon Uzoqov haqida kitoblardan keyin shunday fikr tug'ildiki, mana shu shular ishtirok etgan davrani bir guli bo'lgan. Shu davrani boshqargan, ularga ularni qo'llab-quvvatlagan usta haqida ham alohida kitoblar yozilishi kerak. Sog'inch, ota diydori, ota issi sog'inchi. Farzandlarga armon bo'lgan mehr sog'inchi. Ularni ko'hna Marg'ilon ipakchilik ustaxonalariga yetaklaydi. Go'yo bu dastgohlar, ipak tolalari, rang-o-rang toblanayotgan nusxalardan usta Ibrohimjon Davudov simosi kelib chiqayotgandek. O'zbek hunarmandchiligini dunyoga mashhur qilgan Ibrohimjon Davudovning uzoq o'lkalarning
noma'lum qabristonlardan keltirilgan bir siqim xoki bir paytlar uning o'zi bunyod etgan qabristonga qo'yildi va u marg'ilonliklarning aziz ziyoratgohiga aylandi. İnna hadaynahu s-sabila imma shakiran wa imma kafura. İnna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. ولأساتذنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وارحمنا معهم برحمتك يا O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumi Ibrohimjon Davudov jinoyat ishi bo'yicha 2000-yil 27-yanvardagi qarori bilan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi jinoyat ishlar bo'yicha sudlov hay'atining 1993-yil 27-avgustdagi 119 prim moddasiga ko'ra tayinlangan o'lim jazosini bekor qildi. Mana biz bir fursat marg'ilonlik ulug' inson, hunarmandlarning ustasi, ustalarning ustasi Ibrohimjon Davudov hayotidan ayrim lavhalarni esladik. Lekin imonim komil, ekran qarshisida o'tirgan ustani taniganlar, bilganlar, bilganlarning farzandlari usta haqida bir og'iz so'z aytish ilinjida qoldilar. Vaqt kelar, kelgusi ko'rsatuvlarimizda ularga ham navbat beramiz. Hozir esa ko'rsatuvimizni O'zbekiston xalq shoiri Erkin Vohidovning bir she'ri bilan yakunlamoqchiman. Qoldirar xotira o'tgan har kishi, yaxshini yod etish yaxshilar ishi. Taqdir ham, qazo ham bitilgan azal to'xtamay aylanur falak gardishi. Kosiblar ustozi, sohibi ihson, muruvvat peshalik, ey ulug' inson, sizga chin dunyoning ne'matin tilab duolar qiladi ahli Marg'ilon.